yandan istarı kısım şöyle oturttu. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Yurtdoshlar, mana ko'rib turganlaringizdek, bugungi videomizda bir antiqa bo'lib turib chiqsin degan maqsadga bug'doyzorga oldim mana do'stlar, ko'rdingizlar. Mana bularni ko'rib turib bahr dillaringiz ochiladi do'stlar. Xudo xolasa do'stlar, mana granitsaga kelib turib, xudo xolasa biz qaytyapmiz. Yo'llarga video qilishga vaqtimiz bo'lmadi, sababi kechiqdik. Shuning uchun do'stlar, granitsa masalasi bo'yicha sizlarga juda qattiq ogohlantirish bilan chiqamiz do'stlar. Yo'llarga FMS bosgan, shularda sizlarga hozir imkon boricha nima bo'lgan, nima qo'ygan, kimni qancha ushladi, qancha deport qildi yo shtraf, hammasini bir boshdan sizlarga podryad to'g'risini aytib beramiz. Hozir akalarimiz bilan gaplashamiz do'stlar. Unda videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishlaringiz tavsiya qilamiz. O'sha yerga qayerga FMS bosganligini ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Unda kuzatishga davom etamiz. Ketdik. Mana do'stlar, akalarimiz mana bittasi qayib bu tarafga videoga tushmayaptilar. Eng birinchi bo'lib mana do'stlar, kechagi safariga mana bitta Ozarbayjon akamiz videoga tushgandi. Mana bu akamiz mana Ozarbayjondan bo'ladi. Aka, как ваш зовут? Bubar, zovut Bubar. Ha, aka, vy otkuda nashli nas? Через YouTube или через знакомые? Через интернет, да? Да. А у вас какой документ был на дороге? Да, это, да, граница. Регистрация был. Всё нормально, вот просто три месяца здесь был и еще переспал границу, и потом еще раз хотел переискать, они сказали, что надо 90 день здесь, 90 день домой. Вот. У вас гаишники или ФМС кто поймали кто-то? ФМС поймали. ФМС поймали, да? Да. Сколько там, штраф или просто деньги дали? Два рубля, да? А, болла мана ватандошлар эшитепсизлар, 2000 рубль билан ФМС ушлаган деп, халык туруп, аны кып бордык. Ака, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Исмиңиз нима, ака? Қобил, Панжикенттен. Панжикенттен, а? Ха. Ака, сизде канака документлариңиз бор эди? Менде пропискага бар эди. Ага. Прописканың сурагы хам бар эди. Ха. Лекин миграциянкага работа чизилген, патент жок эди. Ха. Мени ошо жолдошта болду, 2000 штраф болду, штрафта жанында работа чизилган, патент кылынмаган деген. Лекин менде яна ушу 2-3 маратаба перечислени болган эди. Агар көлөр жамандык каламын десем, албатта патент жок эди. Асалында ошо 2000 штраф. Мен ойлойман, улай экен факт. Штраф төлөдү, гранстадан жакшы өтүп келдик, жаман эмес. Лекин хаммасы жакшы болду, а? Жакшы. Эң асосуусу, анда Сардар аканын мен айтып кояй, энди мисалы көргүч болсо, бул адам гранстадан эми өзү өткөзүп келет экен. Бул ар тамандама, мисалы зериктирмейди, ар тамандама муамиле. Гап жок. Зор. Супер. Гап болушу мүмкүн эмес, ака. Гап жок. Мана, ака, ассалому алейкум. Ака, исмиңиз нима? Шапкаңызды алып, биз салгына көтөрсөңүз, алага юрташлар көрөт-да. Нурбек. Нурбек ака, кайрылысыз? Кашкадарыдан. Кашкадарыдан? Ha, aka siz bizga qayerdan topdingiz? Dada sherigimdan topdik da. Sherilardan, cheris. Ha. Ular predlat qilganda sizga. Ha. Ha, yo'lga borib kelishga qanaqa dokumentingiz bor edi? O'zi dokument o'zi yo'q edi deya. Ha. Yo'llar qanday bo'ldi? Gayi, FMS. FMS bor ekan. Ushladim FMS sizni? Ushladim, 1000 so'm ketdi. Ha. O'zi FMSga ketdimi yo Gayiga ketdimi? Nima ketdi sizniki? Yumuska ketdi, gayga ham ketdi-da. Nechi pul to'ladingiz? Rostini aytaveraman, mana obunachilar tomosha qiladi. 2000 ketdi-da. 2000 pulingiz ketdi-da. Gap yo'q. Mana shu bizlarda YouTube kuzatuvchilar obunachilarga yoki sheriklaringizga mana videoni kuzatib turadi. Nima bir tavsiyalaringiz bor, nima bir gaplaringiz bor? Shu odam yaxshi ekan, yetib olib borib atib beradi hammani. Granitsadan tashqarigacha chiqarib olib keladi degan rostmi-ekan? Ha, rost ekan. Ha, tavsiya qilasizmi sheriklaringizga? Ha, tavsiya qilamiz. Gap yo'q. Aka, mana bu o'tasiz. Baxti sheriklari mana shaq bo'ladi. Va qochyapti mana videoga tushishga. Do'stlar, mana xullas mana shu bug'doyzordonlar kelganmiz. Videoni mana shu yerda olib bordik. Yurtdoshlar, sizlarga aytadigan bo'lsak, yo'lga FMS bosgan o'sha azinki granitsani oldiga o'sha poworot bor, glavni bitta poworot bor, poyiz yo'liga yetmasdan xuddi o'shani oldiga FMS bosgan, FMS turibdi. Mana videoni oxirigacha ko'rsalaringiz, videoni oxiriga yoki boshiga bir sizlarga ko'rsatib o'tamiz o'sha turgan joyini. Shunaqa
holatni mana shu videoni imkon boricha vatandoshlarga tarqatingizlar. Bu 20-chislo bugunni chislosi. Ana shu chisloga FMS turib olgan. O'sha yerga borayotganlar ehtiyot bo'lmasizlar, oqshomga ham, kunduzga ham. Keyin o'sha granitsaga yetmasdan 90 km besuroqqa Dergachi degan rayon bor. O'sha Dergachi rayonga ham gayla turib olgan PPS bilan o'sha yerdan ushlab turib, olib borib Adelinaga olib borib, mana bu yerda obunachilarimizni eshitdilaringiz. Shtraf ham uryapti mana shu patentni yo'qlagan. Patent qilmaganlarga registratsiyasi 3 oy yurib turib, granitsaga chiqdik, kirib chiqdik biladi. O'shalarga ham shtraflarni urib 2000 shtraf yozib beradi do'stlar. Shuning uchun do'stlar, imkon boricha mana shu videolarimizni tarqatingizlar, qolgan vatandoshlarimiz ham ogoh bo'lsa hammasidan. Unda videolarimizni kuzatishga davom etingizlar do'stlar. Xudo xolasa ertaga nasib qilsa yana yo'lga chiqsak, sizlarga yana ma'lumotlarni berib o'tamiz do'stlar. Keyingi videolar ko'rishguncha qolamiz do'stlar. Bildingizga qaraymiz-ku. Video olsak-a. Endi o'tgandan keyin olishimiz kerak-da, u ko'rinmaydi sen bakovi. Atak oldida olsan shu men. Sizning videongizni bizlar deganlar yaqinda kelmadi. Bunlar lekin kunuzun tursa distribyutorni ha siz yani shundan olsangiz. Mana do'stlar, xudo xolasa harakat qilamiz sizlarga. Hozirdan nomid Gayla FMS qayerda turganini ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana bu yo'lga poyz yo'ldan o'tgandan keyin u yo'lga mana hozir bizlar Rossiyaga kirdik. Mana ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz do'stlar. Ha mana to'g'riga turibdi. Tekshiruv bo'ldi, hammasi bor. Mana hozirda bunday starakisda ushlab o'tirib bu yerga. Mana ko'rganlaringiz do'stlar. Bunday starakisda ushlab o'tiribdi. Mana bizaga jo'layib qarab qoldi. Do'stlar, mana shiga mana xudo xolasa bugun chislolamiz 20 chisloga bu yerga FMS bosgan. Bizada ogohlantirishlar bo'lgan edi bu yerdan. Ushlab boshlangan, FMS kelgan degan gap boshlangan edi bizga. O'sha narsalarga ahamiyat ham qilmasdan, o'sha narsani menzimasdan ham granitsaga keldik do'stlar. Kelib turib akalarimiz bilan xudo xolasa spokoyno o'tib chiroyli o'tib keldik. Mana xudo xolasa bir joyga to'xtasak, akalarimiz bilan iloji boricha savol javob qilamiz. Qani kim nima qildi, qaysi qayga nima tushdi, nechta pul to'ladi, hammasini imkon boricha harakatlarimizni aytib o'tamiz. Shuning uchun ogoh bo'lingizlar do'stlar. Saratov Azinkiga FMS bosgan danni momentga 20-chislo. Hozirgi soatimizning holati 1:30 bo'lgan. Videoni kuzatishga davom etingizlar do'stlar.